Ba'zida Alloh taolo sinov qilib, musulmonlarga sinov imtihon qilib, dushmanlarini kuchli, quvvatli qilib qo'yadi. Shunda iymoni zaif kishilar Alloh bormi o'zi devoradi. Zulmni ko'rganda, adolatsizlikni ko'rganda Alloh bormi devoradi. Alloh bor, birodarlar. Alloh ko'rib turibdi, Alloh taolo eshitib turibdi. Alloh taolo shu narsalarni xohlayapti. Chunki bandalar Allohning nusratiga loyiq emas. Endi Alloh taolo ba'zida shunday bir o'zining oyat, mo'jizalarini ko'rsatadi, kofirlar la ilaha illalloh devoradi. Musulmon odam hech qachon tushkunlikka tushmaydi. Alloh albatta yordam beradi. Faqat bandalar bunga loyiq bo'lishligi kerak. Tushkunlikka, yomon gumonga tushmaslik kerak. Ayrim odamlar Alloh taoloning nusratidan, yordamidan noumid bo'ladida, tushkunlikka tushib qoladi. Astagfiru billah. Man kana yazunnu an lan yansurahu Allohu fid dunya val akhirah. Kim gumon qilsa, Alloh menga dunyoda ham, oxiratda ham yordam bermaydi deb. Kim shunaqa deb gumon qilsa, adonnina billahi zanna saw alayhim dairatu saw. Alloh haqida yomon gumon qilguvchilar, ya'ni yordam bermaydi deb gumon qiluvchilar, ularning ustiga halokat balosi tushguvchidir. Ishonmayapsanmi nusratiga? Baloni kutaver banda. Baloni kutaver banda. Endi ko'ringlar birodarlar, o'zimizni hayotimizni. Kallamizda qanaqa tushunchalar? Qalbimizda qanaqa g'amlar? Nima deb yuribmiz? Mashina olsam, uy solsam, uylanib olsam, qizimni chiqarib olib uylab olsam, shu dunyoda tushunchasi bilan yuribmizmi? Dunyoda g'ami bilan? Endi bizga kelsinmi Allohning nusrati? Bizdan iymon va amal. Duo u yoq Allohning qo'lida. Biz musulmonlar hozirda mana shunday bir mushkulada turibmizki, holatimiz juda ham qiyin. Dushman har tarafda kuchli, quvvatli, har sohada baland. Lekin Robbimiz aytayapti: "Va la tahinu va la tahzanu va antumul a'laun in kuntum mu'minin." In kuntum mu'minin. Kufrga qarshi kurashda sustlashmangiz va g'amgin bo'lmangiz. Agar haqiqiy iymon egalari bo'lsangizlar, sizlar ustun bo'lguvchidirsizlar. Agar haqiqiy mo'min bo'lsanglar, sizlar g'alaba qilasizlar, deyapti Alloh subhanahu va taolo. Allohning nusrati, madadi, yordamiga loyiq bo'lishi uchun odamlar Allohga qaytish kerak. Allohga qaytmagunimizcha birodarlar bizga nusrat kelmaydi. Uhud va Hunayn kunidagi darslar. Ikkalasida ham musulmonlar o'zlari xatoga yo'l qo'ydi. Uhudda sulukiyati, fe'lida xatoga yo'l qo'ydi, mag'lub bo'ldi. Hunaynda e'tiqodida, ishonchida xatoga yo'l qo'ydi, mag'lub bo'ldi. Oralarida garchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tirik turgan bo'lsalar ham Allohning nusrati ularga kelmadi. Ya ayyuhallazina amanu in tansurulloha yansurkum.